بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز برادرlarımız قدردان دينداش إيمانداشlarımız yomg'ir yog'yapti bizda shu yomg'ir yog'ishi sharofati bilan bir ba'zi hadis shariflar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hidoyatlariga oid ba'zi mavzularni qisqaro shaklda aytmoqchiman. Alloh subhanahu va taolo Nur surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va in tuti'uhu tahtadu. Ya'ni payg'ambarga agar ergashadigan bo'lsanglar hidoyat topasizlar degan. Boshqa bir oyatda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha kathira degan. Va tahqiq rasulullohda oxiratga va Allohga yo'liqishligidan umidi bor insonlarga juda ajoyib namuna o'rnak bor degan. Demak, hidoyat topishlik qiyomatga iymon keltirgan Alloh bilan ro'baro bo'lishligidan umidi bor insonlarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eng katta, eng mukammal, eng ajoyib o'rnak hisoblanadilar. Hatto yomg'ir yog'ishlik mavzusida ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hidoyatlariga quloq soladigan bo'lsak, eng to'g'ri, eng manfaatli, eng shomil tavsiyalarni u zotning tavsiyalaridan ko'ramiz. Imom Buxoriyda rivoyat bor. Oysha onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, anna Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam kana idza ra'al matar qol Allohumma sayyiba nafi'a degan ekanlar. Ya'ni Oysha onamiz aytadilarki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qachon bulutni ko'rsalar, o'sha matar yomg'ir o'zi, yomg'irni ko'rsalar, yomg'ir yog'ayotganini ko'rsalar, eng birinchi qiladigan ishlari nima ekan? Allohumma sayyiban nafi'a. Ey Parvardigoro, bu yomg'irni bizga mo'l ko'lchilik va foydali, manfaatli qil derkanlar. Demak, qaytaramiz. Payg'ambar alayhissalomning bu duolarini yodlab olishimiz kerak. Allohumma sayyiban nafi'a derkanlar. Yomg'ir yog'yapti hozir. Allohning rahmati. Imom Hokim Mustadrakda keltirgan bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, boshqa bir rivoyat bu, sahih hadis bu, sahih sanad bilan kelgan. Ikkita o'rinda Alloh subhanahu va taolo qilingan nidoni, qilingan duoni rad qilmaydi deganlar, shundan bittasini yomg'ir yog'ayotganda degan ekanlar. Mana hozir yomg'ir yog'yapti bizda. Demak, yomg'ir yog'ayotgani uchun hozir qilinadigan duolarimizdan g'ofil qolmasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taoloning ijobatiga umid qilib bu duolardan foydalanib qolishimiz kerak. Bunga tegishli payg'ambar alayhissalotu vasallamning hidoyatlarini, ya'ni hadisi shariflarda bizlarga tavsiya qilgan narsalarini qisqaro shaklda sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Xo'p. Ikkinchi holat to'g'risida Imom Buxoriyda yana bir hadis bor. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Qol kana an-nabiy sallallohu alayhi va sallam yaxtubu yawmal jum'ati. Faqama an-nas fasahu faqalu ya rasulalloh qahata al-matar wa ihmarrat as-sajar wa halakat al-baha'im fad'u Alloh yasqina faqala Allohumma asqina marratayn. Waymulloh ma nara fis samai qaz'atan min sahab fanash'at sahabatan wamtarat wa amtarat wa nazala 'anil minbar fa salla falamma insarafa lam tazal tumtiru ila al-jum'ati allati taliha falamma qama an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yakhthubu sahu ilayhi tahaddamat al-buyut wa
وانقطعت السبل وضع الله ليخبسها عنا. فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال اللهم حوالينا ولا علينا ديغن كلر. فكشفت المدينة فجعلت تمطر حولها ولا تمطر بالمدينة قد قبرة. فنظرت إلى المدينة وإنها لفي مثل إكليل ديغن كلر. خب حديث هذه معناه شو؟ أنس بن مالك رضي الله عنه أيتدلر كي bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam juma xutbasini qildilar. Xutbani o'qib tushganlaridan odamlar o'rnilaridan turib qichqirishni boshlashdi. Fasohu baqirib boshlashdi. Aytishdiki, "Ya Rasululloh, qahatchilik bo'ldi. Yomg'ir qahat bo'ldi. Daraxtlar sarg'ayib qurishni boshladi. Bahoyimlar, chorvo mollarimiz o'lishni boshladi. Fad'ullaha, Allohga duo qiling. Alloh bizga yomg'ir yog'dirsin" deb so'rashdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilarki, "Allohumma sqina, ey Parvardigora, bizlarni suv bilan serob qil" dedilar. Ikki marta aytdilar. Anas ibn Malik aytadilarki, "Voy mulloh, Allohga qasamki, osmonda bir parcha ham bulut yo'q edi. Shu duoni qilganlaridan osmonda bir parcha ham bulut yo'q edi. Birdan bulut paydo bo'lib, yomg'ir yog'ish boshladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzingizmi?" Bulut paydo bo'lib, yomg'ir yog'ishni boshladi. Va deydilar, o'sha yog'ishni boshlagani bo'yi yanagi kelayotgan juma kunigacha yomg'ir tingani yo'q. Ikkinchi jumaga kelganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xutbaga chiqib, xutbani o'qib tushganlarida odamlar yana qichqirishni boshlashdi. "Ey Allohning rasuli, ya Rasululloh, bu hamma yo'lni suv bosib ketdi. Yo'llar kesilib qoldi. Halokatlar bo'lyapti. Duo qiling, Alloh taolo to'xtatsin" dedilar, deyishdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kulgan ekanlar, tabassum qilib holatni o'zida "Allohumma havalayna va la alayna" degan ekanlar. Ustimizga emas, atrofimizga yog'dirgin Parvardigoro deb duo qilgan ekanlar. Bulutlar o'z-o'zidan sekin chekkaga o'tib, Anas ibn Malik aytadilarki, atrof chekkaga yog'ishni boshladi. Madinada tepasi shunday qozonga o'xshab ochilib qoldi degan ekanlar. Mana shu Buxoriyda kelgan hadis payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yomg'ir yoqqandagi musulmon odamning munosabatini o'rgatyaptilar. Jonli muloqot deganimizning bir ma'nosi, biz jonli muloqotda, jonli yomg'irning ostida shu hadislarni o'rganyapmiz. Zora esda qolishligi, yodda qolishligi musulmonlarga, birodarlarimizga, hammamizga osonlik bo'lishi uchun. Demak, duo qilishimiz kerak. Shu bilan mana inshaalloh robbil alamin biz Qo'qonga qarab yo'lga chiqyapmiz birodarlarimiz bilan. Mashinada meni kutib turishibdi. Hozir suhbatni shu joyda to'xtatamiz. Yana ikkita birodarimiz kelishyapti, ular ham Qo'qonga mana biz kelishyapti. Ular bilan ham Qo'qonga yuramiz. Qo'qondagi birodarlarimiz ham kirishdi jonli muloqotga. Inshaalloh hozir yo'lga chiqsak, bir soatlarda boramiz, peshinni billa o'qiymiz. Demak, duo qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bu yomg'irni ummati Muhammad uchun foydali qilsin. Alloh subhanahu va taolo bu yomg'irning barakotidan barcha ummati Muhammadga barakotlar, xayriyatlar, yaxshiliklar ato qilsin. Bu yomg'irning yomonliklaridan, bu yomg'irdan keladigan Allohning g'azabidan Alloh subhanahu va taolo barcha ummati Muhammadni o'zi asrasin. Barchalarimizni yomg'ir barakotidan qilinayotgan umid duolarimizni Xudoy taolo o'zi ijobat qilsin. Musulmonlarga nusrat bersin. Musulmonlarning izzatini, sharafini oliy qilsin. Islomni Alloh subhanahu va taolo butun dunyoda e'lon qilsin. E'loyi kalimatullohni Alloh subhanahu va taolo o'zi dunyo maydonida joriy qilsin. Alloh subhanahu va taoloning diniga xizmat qilayotgan islom ummatini kalimalarini bir qilsin, saflarini jifs qilsin. Dushmanga qarshi yagona qo'l bo'lib mustahkam maydonda tura oladigan haqiqiy Allohning yer yuzidagi
guvoh va askar bandalaridan bo'lishlarimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Islomga, musulmonlarga zarar berishlik uchun til biriktirayotgan islom dushmanlarining barcha fikru jamoatlarini Alloh subhanahu va taolo o'zi parchalasin. Ularning kalimalarini bir-birlariga kelishmaydigan qilib qo'ysin. Oralarini Alloh subhanahu va taolo o'zlarining baloyu ofatlari bilan to'ldirsin. Alloh subhanahu va taoloning hidoyatiga, Alloh subhanahu va taoloning rahmatiga intilishmasa, Haq subhanahu va taolo ularga o'zining intiqomi bilan javob bersin. Musulmonlarga tuhmat qilayotgan, musulmonlarning orqasidan ish olib borayotgan, musulmonlarga zarar berish uchun harakat qilayotganlarni Alloh subhanahu va taolo duo ijobat bo'layotgan paytlarda o'zi kifoyasini qilsin. Musulmonlarga nusrat bersin, ularning saflarini, ularning izzatlarini Xudo taolo o'zi yuksak maqomlarga yetkazsin. Safarga chiqyapmiz, qisqaroq gapirish iroda qildik. Hech yo'q bitta hadis o'rgangandek bo'ldik. Imom Buxoriydan ikkita hadis o'rganibmiz. Haq subhanahu taolo duolarimizni ijobat qilsin. Biz haqimizda ham duolaringizga umid qilamiz. Yomg'ir ostidagi jonli muloqotimiz shu bilan nihoyasiga yetdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.